Zulfiya opa, sizni bugungi tavallud ayyomingiz bilan chin qalbimizdan Shukrona loyihasi orqali tabriklaymiz. Aha, rahmat. Umringiz uzoq bo'lsin, doimo yaqinlar baxtiga sog' u salomat bo'ling, opajonim. Rahmat. Salomat bo'ling. Zulfiya opa, bugun siz uchun chiroyli dil izhorlari bor. Sizni yaxshi ko'rguvchi mehribonlaringiz nomlaridan. Nima deb o'ylaysiz, kim bo'lishi mumkin ushbu sirli mehribonlaringiz? Albatta qizlarimda. Albatta, to'ppa-to'g'ri taxmin qildingiz. Bugun sizni barcha yaqinlaringiz, oila a'zolaringiz nomlaridan kuyovlaringiz hamda qizlaringiz Ravshanbek, Yulduz, Ergash, Qurbonoy, Shuhrat, Ayzoda, shuningdek nabirajonlaringiz Sultanbek, Zarina, Mubina, Zaynab xonim nomlaridan Yulduz qizingiz tabriklaydilar. Ha, rahmat. Sog' bo'lsin. Umringiz uzoq bo'lsin. Agar ijozat bersangiz, Yulduzxonni sizga atalgan, farzandlaringizni siz uchun atalgan ikki og'iz dil so'zlari bilan tanishtiramiz, opajon, maylimi? Mayli, mayli. Xo'p, bo'ladi. Boshladim bo'lmasam. Assalomu alaykum. Jannatim, aziz onajonim. Bugun men uchun dunyodagi eng qadrli inson siz tavallud topgan kun. Mana shunday muborak kunda avvalo meni siz kabi mehribon, oqila, sabrli va go'zal qalbli onani farzandi qilib yaratgan Allohimga behisob shukur aytaman. Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin, onam. Ilohim baxtimizga doimo sog' va salomat bo'ling, hech qachon xasta bo'lmang, onajonim. Siz meni hayotimdagi eng katta boyligimsiz. Biz uchun bu dunyoda sizni mehringizdan ortiq mehr, duoyingizdan kuchliroq panoh, qalbingizdan mehrliroq maskan yo'qdir. Aziz va jannatim bo'lgan onajonim, bizni bu dunyoga kelishimizdan ancha oldin siz bizlarni qalbingizda sevib ulgurgan ekansiz. 9 oy davomida bizlarni bag'ringizda ko'tarib, har bir harakatimizni his qilib yashadingiz. Bizni dunyoga sog' omon kelishimiz uchun og'riqlarga, qancha-qancha xavf-xatarga chidadingiz. Hayotingizni xavf ostiga qo'yib, bizni dunyoga keltirganingiz uchun rahmat. Tug'ilganimizdan keyin esa tunlaringizni bizga bag'ishladingiz, bizlarni bemalol orom olsin deya o'zingiz uyqusiz qoldingiz, tunlarni bedor o'tkazdingiz. Bizlar kulsak, siz ham kuldingiz. Biz yig'lasak, sizni ham yuragingiz yig'lardi. Bizga yurishni o'rgatdingiz, gapirishni o'rgatdingiz, yaxshilik bilan yomonlikni farqlashni o'rgatdingiz. Eng chiroyli tarbiyani berdingiz. Har bir muvaffaqiyatimiz ortida sizni duolaringiz, mehnatingiz va mehringiz bor. Bizlar bugun qanday inson bo'lsak, buni eng katta sababchisi aynan sizsiz, onajonim. Onajon, ba'zan sizni ranjitgan bo'lsak yoki bo'lmasam bilib bilmasdan xafa qilib qo'ygan bo'lsak, bizlarni kechiring. Sizni haqingizni hech qachon to'liq ado eta olmaymiz, ammo bir umr sizni e'zozlab, duolaringizni olish uchun harakat qilamiz. Allohim, onajonimni doimo o'zing asra. U kishiga uzoq umr, mustahkam sog'liq, qalb xotirjamligi va cheksiz baxt ato etgin deya hamisha duo qilamiz. Sizdan har bir qilgan yaxshiliklari, biz uchun to'kkan har bir ko'z yoshlarini jannat ne'matlari bilan mukofotlagin ilohim Alloh. Biz uchun dunyodagi eng aziz va eng mehribon, eng go'zal inson bu sizsiz, onajon. Sizni cheksiz mehr bilan yaxshi ko'ramiz. Alloh sizdan rozi bo'lsin, onajonim. Balki har doim ham sizga mehrimizni so'zlar bilan yetarlicha ayta olmasmiz. Ba'zan bilib bilmay ko'nglingizni og'ritib qo'ygandirmiz. Agar shunday bo'lgan bo'lsa, bizni kechiring, ona. Sizni juda ham yaxshi ko'ramiz. So'zlarimiz bilan ifodalay olmaydigan darajada yaxshi ko'ramiz. Allohim sizga uzoq va mazmunli umr bersin. Sog'lig'ingizni mustahkam, qalbingizni xotirjam, yuzingizni doimo kulguga to'ldirsin. Hech qachon ko'zingizga yosh kelmasin. Kelsa ham faqat quvonchdan kelsin. Har tongingiz xushxabar bilan, har kuningiz farzandlaringizni mehru e'tibori bilan, har kechangiz shukur va xotirjamlik bilan o'tsin. Onajonim, siz bizni jannat kalitimizsiz. Sizni rozi qilib yashash doimo bizni eng oliy maqsadimizdir. Ilohim bergan oq sutingizni, qilgan mehnatingizni, chekkan zahmatlaringizni oqlaydigan farzandlar bo'laylik. Sizni duolaringizni olib hayotda doimo yaxshi kunlarga yetib yuraylik. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Jannatim onam, sizni qancha yaxshi ko'rishimni so'zlar bilan ifodalash judayam qiyin. Men uchun siz hech qachon oddiygina ona emas, siz meni, siz hammamizni uyimizsiz, panohimizsiz, duogo'yimiz, baxtimiz va butun dunyoyimizsiz. Baxtimizga uzoq yillar sog' omon yashang. Biz farzandlaringizni rohatini, mehrini ko'rib, nabiralar ardog'ida doimo e'zozda yuring. Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin ona. Hech kimsa sizdayin bo'la olmas ekan. Ozordan naryoqqa o'ta olmas ekan, to'g'risi siz kabi sog'inmas ekan. Mehrini minnatsiz bo'lishgan onam. Tunlarni o'tkazar orom bilmasdan, ne topsa yedirar o'zi yemasdan, yelib yuguradi toldim demasdan. Mehrini minnatsiz bo'lishgan onam. Qorong'u kunlarim ortda qolganda, sevinar men uchun omad kulganda, Allohga shukr deb duo qilganda. Mehrini minnatsiz bo'lishgan onam. Mendan yaqinlarim ketishganda jim, anglasam sizdayin yonmadi hech kim. Yomonlar bag'rimni qilganda tilim tilim. Mehrini minnatsiz bo'lishgan onam. Gullar g'uncha ochar jannat bog'imda, nelar uchragaydir bilmam yo'limda. Siz bo'ling eng eng go'zal baxtli chog'imda. Mehrini minnatsiz bo'lishgan onam. Onajonim, sizni mehringiz minnatsiz, mehringizga doimo to'yib yashash bu bizni eng chiroyli baxtimiz bu dunyodagi, deya mana shu tabriknomamizni qizlaringizdan, farzandlaringizdan qabul qilgaysiz. Rahmat, sog' bo'ling. Salomat bo'ling opajonim. Ular uchun duolaringiz bo'lsa, farzandlaringiz uchun aytar so'zlaringiz bo'lsa marhamat. Hammasi sog' salomat bo'lsin. Oilalarda tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Qo'sha qarib bolalarning rohatlarini ko'rib yursin. Hamisha den sog'liqlari yaxshi bo'lsin. Ilohim. Tilaklar uchun, tabriklar uchun ko'p-ko'p rahmat. Salomat bo'ling. Xursand bo'ldingizmi? Albatta. Doimo xursand bo'ling. Biz ham sizni xursand qilishdan charchamaylik. Mana shu farzandlaringizni e'zozida hamisha aziz, mo'tabar bo'lib yashang, baxtiyor bo'ling. Yaxshi o'tsin tug'ilgan kuningiz. Rahmat. Xayrli tun tilaymiz. Salomat bo'ling Zulfiya opa. Rahmat, ko'p-ko'p sog' bo'ling, salomat bo'linglar. Rahmat. Sizga rahmat opa. Biram go'zal chiroyli mening onam, jannatdagi rayhonima gul lolam. Deydi joning omon bo'lsin jonim bolam, betob bo'lmang yaratganga yetsin nolam. Onam, onam, jonim onam, jannatdagi rayhonima gul lolam. Onam, onam, bolim onam, biram go'zal chiroyli mening onam. Onam, onam, jonim onam, jannatdagi rayhonima gul lolam. Onam, onam, bolim onam, biram go'zal chiroyli mening onam. Dunyo tashvishlarin boshda ko'tarib, har kun duodan tolmagan jon onam. Farzandlari uchun jonidan kechib, sochlariga oqlar oralagan onam. Mehringizga doim mushtoqman onam, poyi jannat nur yuzligim volidam. Beshigimni tebratganingiz uchun umrim yetmas, mendan rozi bo'ling onam. Onam, onam, jonim onam, jannatdagi rayhonima gul lolam. Onam, onam, bolim onam, biram go'zal Go'zal chiroyli mening onam. Onam, onam, jonim onam. Jannatdagi rayhonim, guli lolam. Onam, onam, bolim onam. Biram go'zal chiroyli.